iPhone 15 rangida. Uchinchi pozitsiyasi hisoblanadi. Bunda o'zi yana 4 ta rang ham 4 ta pozitsiyasi bor. Ya'ni bular avtomat korobka bo'ladi. Bundan keyingisi bundan fullroq varianti, luxury varianti. Qanaqa benzin qo'ysa bo'ladi? Bularga nima lol? Tanlamaydi. Benzin tanlamaydi. Metan propanolik bank tomonlama ham qo'lingizda misol uchun 30% ga yetadigan pulingiz bo'ladigan bo'lsa, xudo xolisa bemalol shu avtomobilni xarid qilsangiz bo'ladi. O'zining narxi nechi bir hozir? Buni narxi 23 ming dollar. Bundan 1000 dollar qimmat o'sha eng full pozitsiyasi. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek men Sunnatbek do'stlar. Bugun biz Toshkent Motorsga tashrif buyurganmiz. Sizlarga mana shu bitta klassi bitta mashina, endi rangida ozgina farqi bor. Baf M7 mashinasi haqida gaplashamiz do'stlar. Qulayliklar juda komfort. Videoni oxirigacha ko'rsanglar tushunib olasiz do'stlar. Bo'lmasa sizlarni ko'p kuttirmaymiz, video rolikni boshlaymiz. Albatta bir donani bosib qo'yasiz do'stlar. Qani ketdik. Obunachilar, bo'lmasa video obzorimizda Shodmon akamiz yordam beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum sizlarga. Yaxshi keldingizmi? Xush kelibsizlar. Rahmat. Assalomu alaykum hurmatli Avto Toshkent kuzatuvchilari. Xudo xolisa mana bugun e'tiboringizlar markazida BAV M7 mikroavtobusimizni komfort avtomat varianti, xuddi endi shu modelimizni xudo xolisa bugun sizlarga obzor qilib o'tamiz. Bu modelimizga keladigan bo'lsak, bu modelimizda to'liq rang mavjud. Ya'ni asosiylari oq-qora va hozirgi temniy siniy, ya'ni ko'k hozirgi kobaltlarning rangidan temniy siniy rangi va gold rangimiz ham mavjud, ya'ni tilla rang, iPhone 15 rangidan. Mana mana shu 4 ta rangimizdan istalganingizni xarid qilishingiz mumkin, ya'ni nalichida mavjud. Nalichida tayyor bor. Tayyor bor, xudo xolisa. Xo'p. Mikroavtobusimizdan tashqi ko'rinishiga keladigan bo'lsak, bu hozir 3-chi pozitsiyasi hisoblanadi. Bunda o'zi yana 4 ta rang ham 4 ta pozitsiyasi bor. Hozir bitta-bitta sanab o'tib ketaman. Birinchisi standart mexanika bo'ladi, birinchi pozitsiyamiz. Undan keyin komfort mexanika bo'ladi, undan keyingisi mana shu komfort avtomat varianti. Bular avtomat korobka bo'ladi. Avtomat. Undan keyingisi bundan fullroq varianti, luxury varianti. U luxury variantimizda bunga nisbatan oldi ko'rinishda faqatgina mana tumankalari. Bunda tumanka bo'lmaydi, unda tumanka bo'ladi. Oldi tarafdagi ko'rinishdan. Lekin tashqi ko'rinishdan deyarli unaqa farqi katta emas. Saka diskalari 17 razmerli. O'zini balonlari juda ham yumshoq, hech qanaqa rasxod qilish shart emas. Bu mashinaga mana kelib o'tsangiz, bu yoqda mana pavorotniklarimiz. Eshik bir yoq talablama bo'ladi. Bularda eshik bir yoq tarafdan ochiladi. Asosiy to'xtalganda bitta-bitta uni ham aytib o'tib ketaman. Bu yoqda fortishkalarimiz. Fortishkalar ochiladi. Orqa tarafdan ko'radigan bo'lsangiz, mana o'zi modeli ham yozilgan BAV M7 modelimiz. Salon jihatda mana orqa tarafda bagaj mashinaga ko'rinishda bo'ladi. Bularda qolganlariga, ya'ni luxuryga nisbatan bunda salon nimada bor? Ya'ni yuk qo'yish uchun joy ko'proq. Bagaji bor, ha, mavjud. Ya'ni bemalol o'zingizga kerakli narsalarni qo'ysangiz imkoniyati bor. U necha o'rindiqli? 9 o'rindiqli bo'ladi. Bemalol buni B toifadagi prava bilan, ya'ni haydovchilik guvohnomasi bilan bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Orqa tarafda parktroniklarimiz ham mavjud. Orqa tarafda zadniy kamera, ya'ni orqaga javob beruvchi ko'rinishdan juda ham chiroyli, juda ham noodatiy dizaynga ega. Bakimiz 58 litr hisoblanadi. 58 litr benzinni o'zining ichiga bemalol sig'diradi. Xolasiz bitta salon bilan orqa taraf bilan tanishtiramiz. Oxirida keyin nima bilan tanishtirib o'tib ketaman. U yoq tarafdan keladigan bo'lsangiz. Hurmatli obunachilar, mana boya aytib o'tib ketganimdek 9 mestalik hisoblanadi, ya'ni 8 ta passajirga ega. 8 ta passajir. Salom bilan bitta tanishtirib o'tib ketaman. Bismillah. Bunda chem boy aytganimdek luxuryga nisbatan salonlarida sizlarga bunda materialli bo'ladi. Luxuryda kojinli hisoblanadi. Uni juda ham ko'pchilik biladi o'sha. Hamma reklamalarimizda da bor. Xo'p, bunda keyin yana farqi hamma salon qismida tepasi mana molochniy bo'ladi, i pasi hammasida bir xil, ya'ni jigarrang sifat bo'ladi. Pastlarida materialli pollari. I sizinasiga keladigan bo'lsa, ya'ni xuddi M3 ni, Jaklarni M3 ni ko'rgan bo'lsa, ko'pchilik bilishadi qanaqaligini.
Xuddi shunaqa adenlardagini, ya'ni bu yerda anaqalari mavjud. Adlakotninglari mavjud. Xo'p, salonda unaqa joy ham katta o'zgarishlar yo'q, lekin har birta yo'lovchining tepasida konditsioner uchun, pechka uchun adenli joylarimiz mavjud. Salon yoritish chiroqlari o'rtada. Ko'rganingizdek. Bu yerda yon taraflarida podstakanniklari bor, endi qulaylik uchun qilingan. Bu yerdan keladigan bo'lsangiz, men hozir shaf yon tarafdan o'tib kelaman. Bismillah. Ichkarisi. Yana bitta narsani aytish esimdan chiqibdi, salonni, ya'ni haydovchi ruchkasini ushlaganingizda bu yerda biz ko'chuv do'stupi bor. Bemalol kalit siz ham zavod qilsangiz bo'ladi, start stopda bo'ladi. Mikroavtobusimiz. Ya'ni bu tabloda hamma narsa ko'rinadi. Bemalol hamma mashinaga tegishli juda ham ko'p informatsiyalarni mana mana shu yerdan turib bemalol boshqarsangiz bo'ladi yoki ko'rsangiz, ma'lumot olsangiz bo'ladi. Bu yo tarafida o'sha media xizmat javob beruvchi. Bu yerda bemalol internet ko'lab o'zingiz uchun xohlagan anaqani qo'yib video ko'rasizmi, boshqa narsa qilasizmi, foydalansangiz bo'ladi. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchi edim, ko'pchilik mijozlarimiz aytadi-da, nima reklamalarda hamma mashinalar boshqacha bo'ladi. Nimaga biz kelganimizdan keyin boshqacharoq ko'rinadi. Men sizlarga endi mana mana shu narsa uchun mashinalarimizni daj yuvdirmadim ham. Qanday holatda kelganimizni tamojnidan shunday holatda reklama qilamiz, ya'ni ko'rsin xalq, aynan boshqa mashina bo'lib qolmaydi, aynan shu mashina. Chiqanaqa bu mashinaga rasvot qilinmaydi yoki nimaga videolarda yaltiraydi, nimaga bu yerda unaqa emas degan savollar ko'p bo'ladi. O'shaning uchun aytib o'taman, shu mana ikkita mashina qo'yib qo'yganmiz, mikroavtobus ikkalasi ham qanday kelganmiz, shunday holatda sizlarga taqdim etamiz, ko'rsatamiz. Xo'p. Qulayliklarga keladigan bo'lsak, eshikdan boshlaymiz. Eshigimizda bakovon, yon bakovon oynalarini mana elektronni bemalol boshqarsangiz bo'ladigan elektronni. Xo'p, sentr zamogi, oynalarni ko'tarib tushirish hammasi elektronni. Edetskiy rejimi ham mavjud. Hammasi eshikda. Xo'p, rolimizga keladigan bo'lsak, multirol hisoblanadi, elektronni juda ham yumshoq. To'g'risi buni bitta barmoqda bemalol boshqarsangiz bo'ladi. Endi o'zimizda Gentra Cobra da ham bunaqa yumshoq bo'lmasa kerak, rosta kasmiga. Juda ham yumshoq. Xo'p, cruise control mavjud rolimizda, multirol deb aytganimdek, bu yerda media xizmat bor, media tizim boshqaruvchi tugmachalari mavjud. Xo'p, oynani, salonni yoritish yoki faralarni hammasini mana KK5ni mana shu yerdan boshqarsangiz bo'ladi. Bu yo taraf keladigan bo'lsak, avariyni chirog'imiz yoqib o'chirish, bu yerda climate controli. Ya'ni bemalol bu yerda mana gradslarni tepaga pastga yoki mana yuzga, oyoqqa yoki tak laboylarga qo'ysangiz bo'ladi. Eng asosiysi, xo'p, o'zgartirish rejimlari bemalol sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Keyin bu yerda mana o'sha boy aytganimizdek start stopi, Type C USB portlari, 12 volt yana qo'shimcha bu yerda ham, i bu yerda bisprovodniy zaryadkasi eng asosiylardan bittasi. Bemalol telefoningizni simsiz quvvatlasangiz bo'ladi. Mikroavtobusimizni boy aytganimdek avtomat karovkada. Bemalol bu yerda yengil bo'lsa kerak. Ha, juda ham. Endi buni Inamark haydaganlar biladi. Avtomat karovkasi ham juda ham mushni ishlangan. Juda ham chiroyli, ya'ni dizayni ham juda ham chiroyli. Bu yerda podstakanniklarimiz, bu yerda ruchnoyimiz ham elektronli. Ruchnoy avtoholti bor. Menimcha o'zimizdan trigger anaqalarda bor, mana avtomat karovkasida bor qulayliklarni anchagina qismi bunda ham mavjud. Bu motor nechilik? Motorimiz 2 atmosferli motor bo'ladi. Ya'ni 160 tot kuchi. Bemalol metanmi, ko'p savol bo'ladi. Metan qo'ysa bo'ladimi, ustunovka yoki propan ustunovka qilsa bo'ladimi yoki benzindan so'rashadi. Qanaqa benzin qo'ysa bo'ladi? Bularga bemalol tanlamaydi. Benzin tanlamaydi, metan propan ham tanlamaydi. Bemalol ustunovka qilib, xudo xolisa pul toparman mashina. Pul toparagan. Faqatgina haydash kerak buni o'zini o'zi bemalol eplab, ya'ni sizni ham oilangizni bemalol yurg'izib beradi. Ya'ni buni oladigan insonlarimiz aksariyat qismida plan aniq bo'ladi, nimadir maqsadda olinadi, chunki bu pul topirma mashina bo'y aytganimdek, o'zini pulini bemalol oqlab, sizni qanaqa niyatda olgan bo'lsangiz, o'sha niyatingizni ortiqchasi bilan chiqazib bera oladigan darajada sifatli mashina bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Bu yerda barimiz bo'y aytganimdek, sidinalarimiz bularda o'sha materialli bo'ladi. Lekin qolgan hamma yog'i karishni, tepalari bejiy. Salon
shu juda ham skromni ishlangan, juda ham chiroyli ishlangan. Aksariyat mikroavtobuslarimizda da bunaqa qulayliklar yo'q, to'g'risi. Hozir men oqini ham bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Endi rangi jihatdan buni tanlab birinchi ko'rsatdim. Xo'p, buni luxury varianti ham bor deb aytdim. Hozir yana aytib o'taman. Mexanik variantlarimizdan umuman zakazga ham yo'q. Zakaz olmayapmiz, chunki u sotib bo'lindi. Hali kelmagan mashinalarimizga ham zakaz olib tugab bo'lindi. O'shaning uchun bularda ham qaysidir ma'noda sonlari o'ziga yarasha cheklangan. Agar yoqadigan bo'lsa, xarid qilmoqchi bo'lsangiz, imkon qadar shoshilinglar. İşte hozircha naliyichida bor bular. Hozircha avtomatlarimizda bor. Komfort avtomatimiz, luxury variantlarimizda bor. Narxi 23 mingga 24 ming bemalol kelib xarid qilsangiz bo'ladi. Bular qanaqa bo'lyapti? Naqdga chiqyaptimi? Kredit yo'llari ham bo'ldimi, yo'qmi? Avtokredit qilsangiz ham bo'ladi bemalol. Chunki undan problemi yo'q, xudo xolasa. Banklar hozir kredit chiqarib beryapti, biz shartnoma beramiz. O'sha shartnoma orqali bemalol bank bilan xolagan, o'zingiz xolagan bank bilan bemalol ishlasangiz bo'ladi. Ya'ni bank tomonlama ham qo'lingizda, masalan, 30% ga yetadigan pulingiz bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa bemalol shu avtomobilni xarid qilsangiz bo'ladi. Imkoniyati bor, mavjud. Buni o'zini narxi nechi pul hozir? Buni narxi 23 ming dollar. Bundan 1000 dollar qimmat, o'sha eng full pozitsiyasi. Bunda ozgina qo'shimcha o'zgarishlar bor. Signallar ham bunaqa bir-biriga yaqin emas, ya'ni kapitanskiy bo'ladi, uni ko'pchilik biladi. Biznes klass hisoblanadi. Biznes klass. Eng oxirgi pozitsiyasi. Bo'lmasa oqini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Oqini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Bu mikroavtobuslarimizga bizda bonus qilib, endi bunda hamma narsa mavjud. Bonus qilib faqat tonirovka qilib beryapmiz. Faqat tonirovka orqa tarafiga. Mana boya aytganimdek, mana mana bu yerda biz kruchu dost bor. Komfort avtomatida ham bemalol bez kalit, kalitsiz, ya'ni bemalol eshikni ochsiz bo'ladi. Mana oqini ichkari salonimiz. Hashti bir xili bu ikkalasi. Ha, faralarini yoqib ko'rsataman, avariyaning chiroqlarini. Orqa tarafdan ham bitta ko'rsatib o'tadigan bo'lsangiz. Aka, buni zapchas masalasi qanaqa bo'ladi? Zapchas masalasi bizda hozir asosan jak mikroavtobuslarimiz sotiladi. Mana ko'rsatib o'tsangiz, mana mana shu mikroavtobuslarimiz asosan bizda mashinalar sotiladi. Endi bu hozir yangi modelimiz. Lekin bizda shunaqa xizmatlar borki, har bitta sotilgan, ya'ni bizdan xarid qilgan avtomobilingiz uchun bizda servis sentrimiz bor, gaz ustanovka qilish uchun gaz sentrimiz bor, zapchas magazinimiz bor. Aynan bu avtomobilmi yoki boshqasini bizdan xarid qiladigan bo'lsangiz, nima zapchas kerak bo'ladigan bo'lsa yoki nima texnik yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasini o'zimizga ko'rsatamiz. Bunaqa mana bu qulayliklar juda ham ko'p avtosalonlarda yo'q, bunaqa imkoniyat bera olmaydi. O'shaning uchun ham bizani klientlarimiz kim qolgan joylarga nisbatan bizdan har doim xursand bo'lib ketishadi. Chunki qo'rqmasdan olishadi, nimani hisobiga ertaga nimadir muammo bo'ladigan bo'lsa, bu temir texnika. Buni ham inson yaratgan, nimadir muammo bo'ladigan bo'lsa, qatga borishni bilmay, unaqa ovoragarchiliklar yo'q. Ya'ni kelasizlar, mashinada o'zida texnik xizmat ko'rsatishmi, yoki gaz ustanovka qilishmi, yoki zapchasdan problemami yo'q, hammasi bizda yechimi bor. O'shaning uchun xotirjamgina nima model xarid qilmoqchi bo'lsangizlar ham bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Zapchas magazinimiz haqida ham ma'lumotlar juda ham ko'p kanalimizda. Kanalimizga obuna bo'ladigan bo'lsangizlar, gaz servisimiz haqida ham juda ham ko'p ma'lumotlarga videolari bor, bemalol qo'rqmasdan kelib xarid qilsangizlar bo'ladi. Zapchas taraflama muammo yo'q. Garantiyasi qanaqa? Garantiyasi bor, garantiyasi 1 yil hisoblanadi. Garantiyasi motoriga, korobkasiga, zadnimosiga beriladi. O'zi bo'ladi, asosan shu joylari, ya'ni benzinli mashinalarimizga shunaqa uchalasiga garant beramiz. Agar o'sha vaqt ichida nimadir, misol uchun boya aytganimdek, bu temir texnika, zavodskiy brak bo'lishi mumkin, qanaqadir vaziyatlar bo'lishi mumkin, endi juda ham mingdan bir chiqib qolishi mumkin. Hali unaqa holat juda ham kamdan-kam kuzatilinadi. Shunaqa holat bo'lganda ham strahovka
bemalol o'zimizni texnik o'sha xizmat ko'rsatamiz, hech qanaqa xarajatlarsiz o'zimizni ko'rsatamiz. Mana garantiya o'zi bo'lsa, nima qilmagan bo'lsa, albatta u agar mijoz o'zida nimadir xatolik o'tmagan bo'lsa, bu joyda bu narsa qilib qo'ymagan bo'lsa, garantiya bor. Xo'p, yana motor dedim, motoriga garantiya shunaqa narsa bo'ladiki, hozir aytib o'taman, sirazim uni ham agar gazni boshqa joyda ustanovka qilmoqchi bo'lsanglar, biz bilmaymiz. Hozir gaz qo'yadigan ustanovka qiladiganlar ham juda ham ko'p. Sifatsiz ustanovka qiladiganlar ham juda ham ko'p. O'shaning uchun biz sizlarga sotgan avtomobilimiz uchun agar boshqa joyda qo'ydiradigan bo'lsanglar, motorga bo'lgan garantiyamizni sindirishga majbur bo'lamiz. Agar gaz ustanovka qilmoqchi bo'lsanglar, gazimizda ham 1 yil garantiyasi bor. O'shaning hisobiga bemalol bizdan ustanovka qilsanglar, xudo xolisa o'sha motorga bo'lgan garantiya ham sinmaydi. Joyida oxirgacha davom etadi. Bo'lmasa nomer qoldiramiz. Xudo xolisa pastdagi nomerlarga telefon qiladigan bo'lsanglar, abzorimiz qisqa qildi. Bemalol telefon qiladigan bo'lsanglar, hamma savolingizga batafsil javob beramiz, xudo xolisa. Yoki men o'zim yoki boshqa menejerlarimiz. Xudo xolisa qanaqa bu yerda yoritib bera olmagan savolingizlar bo'lishi mumkin, o'zingizlar savolingizga javob bera olmagan, qolib ketgan bo'lishi mumkin. Shunaqa holatlar bo'lgan bo'lsa, men bor uzr so'raymiz. O'sha telefon pastdagi nomerlarga bemalol chiqadigan bo'lsanglar, hamma savolingizga maksimal darajada javob beramiz. Moshina xarid qiladigan bo'lsanglar, xudo xolisa juda ham qisqa muddat ichida aynan siz avtomobilingizni o'zingizga topshirib beramiz inshaalloh. Bo'lmasa-ki, sizga ham rahmat. Abzor aka, sog'lik salomatlik. Akamizni kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Obuna bo'lmagan bo'lsanglar, xudo xolisa bunaqa yangiliklar hali ko'p bo'ladi. Nasib birinchilardan xabar topish xolisanglar, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yadigan bo'lsanglar, xudo xolisa birinchilardan ko'ra xabarini olasizlar. Bo'lmasa do'stlar, hammaga rahmat. Biz videorolikimizni shu joyda yakunlaymiz. Kelgusi videolarda ko'rishguncha.